Hayotingizda nimalar bo'lyapti? O'zingiz uchun karta tanlang. Hayotingizda nimalar bo'lyapti? Shu haqida o'chirim qilamiz. Bunga variant qilmaymiz. Hamma o'ziga keraklisini va o'ziga tegishlisini oladi. Hayotingizda nimalar bo'lyapti? Qarshingizga chiqdimi? Bu siz uchun bo'lgan video. Karta maslahatlari va hayotingizda nimalar bo'lyapti va nimalar qilishingiz kerak, nimalar bo'ladi, shu haqida ko'ramiz. Sizni hayotingizda mani videoyimni ko'rayotgan insonni hayotida nima bo'lyapti? Ko'raylikchi. Hayotingizda nima bo'lyapti? Sizga qandaydir xabar kutib turibsiz, o'sha xabar tezlik bilan kelish ehtimollari yuqori tushyapti. Hayotingizda nimalar bo'lyapti? Hayotingizda yulduzdek porlash, qandaydir mana shu xabarni eshitgandan keyin sizga telefon qo'ng'iroq bo'lish ehtimollari bor. O'sha xabarni eshitgandan keyin siz xursand bo'lyapsiz va qandaydir telefon orqali, internet orqali pul topadigan o'rtoqlarimizga ham juda ham nima deydi, yaxshi yangiliklar, yaxshi xabarlar kelyapti. Qandaydir ishlaringiz o'xshayapti. Bir pog'ona yuqoriga ko'tarilyapsiz. Hamma narsani yangitdan boshlayapsiz va xursand holatda bo'lyapsiz. Qandaydir bu yerda sayohatga chiqadigan o'rtoqlarimiz ham bor. Qandaydir o'sha sayohatga, chetga ketaman deb turgan o'rtoqlarimiz ham bo'lishi mumkin. O'shalarni ham ishlari yaxshi tomonga o'zgarib ketyapti. Uzoqqa ketaman degan o'rtoqlarimiz uzoqqa ham nima desa bo'ladi, keta olishyapti. Yo'llari ochiqligini ko'rsatyapti kartalarimizda. Sizni hayotingizda nimalar bo'lyapti? Oilangizdasiz. Hozirgi paytda oilalilar tushyapti. Oilangizdasiz. Ba'zi birovlarimizni oilalilar, oilangizda qaynonangiz bo'lishi mumkin yoki qaynopangiz bo'lishi mumkin. Sizga jahllari chiqib, asabiylashgan holatda va sizga qattiq gaplarni gapirayotgan holatda ham o'tiribdi. Va kimnidir sog'inyapsiz. Kimnidir qattiq sog'inyapsiz. Ichingizda, yuragingizdagi insonni, bu oilangizdan tashqari qandaydir aqlingizdagi inson bor. O'sha insonni qattiq sog'inyapsiz va qandaydir u insonni ko'rgingiz ham kelyapti. Ba'zi birovlarimizda dokumentalniy ishlari bo'lishi mumkin, kreditlari bo'lishi mumkin. O'shalar nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Yaxshi tomonga hal bo'ladi deyapti. Erkak kishi yordam beradi deyapti. Erkak kishi orqali qandaydir yaxshi tomonga chiqib keta olyapsiz deyapti. O'qishga kiraman degan o'rtoqlarimiz o'qishga kirishi va qandaydir nimalarnidir sotmoqchi bo'lgan o'rtoqlarimiz sotishyapti va olishyapti. Kartalarimiz nima deydi, xayrli bo'lsin, yaxshi kartalarimiz tushyapti. Hayotingizda nimalar bo'lyapti? Hayotingizda ozgina qo'rquvlar bilan turibsiz, mehnat qilyapsiz, ishlaringiz ko'p, charchab qolyapsiz va ko'p illyuziyaga berilib qolyapsiz va nima deydi, ko'p xom xayol qilyapsiz. Mana shu joyga borishim kerak, uni olishim kerak, buni olishim kerak, qandaydir aqlimdagi inson bilan ko'rishishim kerak deb o'tirgan o'rtoqlarimiz ham bor bu yerda. Nima bo'ladi, ko'rishasizmi? Qandaydir aqlingizdagi inson bilan hozirgi paytda nima deydi, ko'risha olmayapsiz. Ozgina to'siq bilan turibsiz. Aqlingizdagi inson ham sizdan qandaydir nima deydi, ketyapti. Bu nima sababda ketyapti deganimizda, qandaydir amal sabab, magiya tufayli aqlingizdagi inson ham sizdan bora-bora sovib ketib qolyapti deyapti kartalarimizda. Va sizni hayotingizda nimalar ro'y beradi? Bundan buyog'iga hayotingizda nimalar bo'ladi? Bundan buyog'iga hayotingizda nimalar bo'ladi? Bundan buyog'iga hayotingizda nimalar bo'ladi? Puldan qiynalayotgan o'rtoqlarimiz bormidi? O'shalarni nima deydi, hayoti yaxshi tomonga o'zgarib ketyapti. Xursandchilikka chiqib ketyapsiz. Qandaydir siz sog'lig'ingizda, pul kanallaringizda ozgina muammo bo'lib turgan bo'lishi mumkin. Yo'q, lekin bu o'tkinchi deyapti. Siz mehnat qilayotgan bo'lishingiz mumkin. O'sha mehnatlaringizni rohati, sizga pullar kelyapti. Shifoli ochirim bo'lsin, qo'lingizdan pul uzilmasin. Qandaydir xursand holatga chiqib keta olyapsiz. Sog'lig'ingiz ham yaxshi tomonga o'zgarib keta olyapti. Qandaydir kasal bo'lib yotgan o'rtoqlarimiz ham bu yerda borligini ko'rsatyapti. O'sha insonlarimiz ham sog'ayib ketishyapti. Shifoli ochirim bo'lsin hammaga. Bundan buyog'iga nimalar bo'ladi? Bundan buyog'iga nimalar bo'ladi?
Bundan buyog'iga nimalar bo'ladi? Turmush o'rtog'ingizni holati sizga yaxshi holatda emasmidi? Siz bilan qandaydir munosabatlari yomonlashib ketayotganmidi? Yo'q, bu narsa yaxshi tomonga o'zgarib ketishini aytyapti kartalarimiz. Ozgina eringiz puldan siqilib qolgan. O'shaning uchun siz bilan doimiy ravishda urush janjal, shunga o'xshagan narsalar qilayotgan bo'lishi mumkin. Yo'q, lekin eringizni ham qo'liga pul kelyapti va kayfiyatlari yaxshi holatda bo'lyapti. Bundan buyog'iga sizga qandaydir o'sha qattiq gaplarini yoki sizni dilingizni og'ritadigan gaplarini bu inson gapirmaydi. Chunki bu yerda o'sha turmush o'rtog'ingiz yoki aqlingizdagi inson bo'ladigan bo'lsa, kayfiyatlari yaxshi holatga chiqib ketishini, qo'liga pul tushishini kartalarimiz ko'rsatyapti. Nimalar bo'ladi bundan buyog'iga? Bundan buyog'iga dushmaningizdan o'ta qattiq ravishda ehtiyot bo'lib turing, chunki sizga qora sehrlar qilish ehtimoli bor. Qora bandlarga nimalarnidir tugib, yoqib, sovutma amal, sovutma sehrlarini sizga qilish ehtimoli bor. Hayotingizni og'dar-to'ntar qilmoqchi, yo'q qilmoqchi va o'sha sizni turmush o'rtog'ingiz bilan bo'layotgan munosabatlaringiz yaxshi holatga chiqib ketyapti. Ko'ryapsiz, yaxshi holatga chiqib ketayotganini bu inson zimdan ko'rib turadi va o'sha narsani yana yo'q qilish payiga tushib qolishi mumkin. O'sha narsadan ozgina ehtiyot bo'lib turing. Adolatli bo'ling deyapti. Dushmaningiz sizga yomonlik qildimi, siz uni o'ziga qaytarishga urining deyapti. Bundan buyog'iga nimalar bo'ladi hayotingizda? Nimalar bo'ladi hayotingizda? Bundan buyog'iga nimalar bo'ladi hayotingizda? To'xtab turgan ishlaringiz, taqdir tomonidan to'xtab turgan rejalaringiz, amallaringiz, uyingizda nimadirlar qilmoqchisiz, to'xtab qolgan ishlaringiz hammasiga harakat qilib qolasiz deyapti. Taqdir tomonidan hamma narsaga harakat qilasiz va o'sha harakat qilayotgan narsalaringiz siz tomonga o'xshaydi deyapti. Nimalar bo'ladi? Nimalar bo'ladi? Qandaydir nima desa bo'ladi? Sizda ham ozgina sirlaringiz bor. Sirlaringiz bor, qandaydir o'sha sirlaringizga nima deyapti kartamiz? Mahkamroq bo'ling deyapti. Qilmay turish kerak joyda o'sha narsalarni qilmay turing deyapti-da kartalarimizda. Quyosh siz tomonda, siz tomonga nurini sochyapti quyosh. Ozgina sizni ham ko'rayotgan inson sirlaringiz bor. O'sha sirlaringizga mahkamroq bo'ling deyapti. Va bu yerda quyosh siz tomonga nurlarini sochyapti. Hayotingizga quyoshli nurli kunlar kirib kelyapti. Siz kuchli ayolligingizni kartamiz ko'rsatyapti va mehr muhabbat, qandaydir tuyg'ularni yaxshi tomonga boshlanishi, o'zgarishi, oilada quvonchli kunlar, yaxshi holatlarga chiqib ketishingiz va bundan buyog'iga o'sha yoz fasllarida sizni nima deydi, o'tayam katta ravishda hayotingizga yangi insonlar, siz kutayotgan narsalarni bo'lishi, rivojlanishingiz, qandaydir unib o'sishingizni kartalarimiz ko'rsatyapti. Bu yil yoz sizga nima deydi, o'ta katta taqdir tomonidan xursandchiliklarni ato qilyapti sizga. Chunki bu yerda siz kuchliligingizni ko'rsatyapsiz. Mana bunaqangi qiyinchiliklarni yengib keta olyapsiz. Siz kimsiz? Ayolmisiz, erkakmisiz? Siz kuchliligingizni ko'rsatyapti. Siz har bir odamni yaxshi gapingiz bilan, shirin so'zingiz bilan o'zingizga bo'ysundirish qobiliyatiga egasiz. Va shu narsalar sizni tark etmasin va hayotingiz mana shu yil sizga nima deydi, qandaydir yaxshi xabarlar, quyoshli va nurli kunlar, mehr muhabbat, pullar, daromadlar kirib kelyapti hayotingizga va shu narsalar sizni tark etmasin. Judayam chiroyli, judayam yaxshi kartalarimiz tushdi bu yerda. Ozgincha o'sha dushmaningiz tomonidan kelayotgan sehr jodularga, negativlarga e'tibor bermang. Doimiy ravishda tez-tez o'zingizni tozalov qildirib tursangiz, bu narsalarni albatta siz yengib o'ta olasiz deyapti kartalarimizda. Rahmat hammaga.